Hurmatli bizni kuzatib borayotgan, videoni ko'rib borayotganlar, Fotima Zuhramizni Xudo xohlasa Yuksak Travel orqali firmamiz tomonidan Xudo xohlasa ziyoratga ham davolashlikka Saudiya Arabistoniga olib boramiz. Bu xarajatlar hammasi Yuksak Travel tomonidan bo'ladi, Xudo xohlasa. Nasib bo'lsa, Fotima Zuhrani inshaalloh davolatish yo'lini ko'ryapmiz. Inshaalloh buni amalga oshirish faqat Saudiyada amalga oshiriladi. Fotima Zuhrani ota-onalarini ham birga qo'shib olib ketamiz, chunki yoshlari balog'at yoshiga yetmaganligi uchun otasi va onasi hamrohlikda bo'ladi. Birga borib, Xudo xohlasa, kelay keling. Pochchamiz va kelinimiz bilan birgalikda borishadi. Barcha xarajatlaringiz Yuksak Travel tomonidan ko'tariladi. Biz sizlardan karta qo'yib, pul yoki nimadir talab qilmayapmiz. Shunchaki shu qizlarimizni kelajagi uchun biz bilan umra safariga borishingizni o'zi kifoya. Bu sizga juda ham manfaatli bo'ladi, chunki reyslarimiz Termizdan uchib, Termizga qaytadi. Agar imkoniyatingiz yetmasa, videoni maksimal darajada tarqatib, like bosishingizni o'zi kifoya.